2015-yil Nexia X chiqib qoldi. Ko'raverasizlar. Motorlari ham yaxshi holatda, yangi naqalar bor ekan, ko'raverasizlar. Краска lar qayerda? Ko'raverasizlar salonlarni. Start stoplar qo'yilgan, чехол puli, потолок lar qo'yilgan. Lyuks konditsioner, краска lari? Bitta kapotida краска Bitta bor. Kapot. Полный kapoti? Bitta kapot sepilgan, удар keyin mana bu eshigini tagida chiriydi mana shular. Masjidga sepilgan. Boshqa joylarda yo'q. Kalta yemagan, a? Nima boshqa joyda краска si? Yo'q ekan. O'chiring. Hozir ochilishadi. Va eshik yopilib qolibdi. Shu qulf qolibdi. Metan nechtalik metan? 100 talik metan, запаска lari? Hamma yo'q bor ekan deyishyapti. Metanlari ko'raverasiz, start-stoplar korobkalarigacha turibdi. Запаска lari Mana orqasida. Ha, запаска lari turibdi. Запаска lar yangi holatda turibdi ekan. Start stop hamma yoq qo'yilgan. Pultlari lyuks konditsioner. Pultlari bormi? Pulti ham bor, start stop ham. Start stop pulti bor. Telefon raqamlari? 91 677 91 677 0003. Dokumenti behijolat, pulni notariusda sanaverasizlar. Shu raqamlarga telefon chiqardan sobirni bo'lib qo'ying.